Assalomu alaykum, Intimaxta xabarlarining kechki soni va uni sizlar bilan men Hurmatoy Nurmatova tanishtiraman. Avval bugungi dasturimizning qisqacha mazmuni bilan tanishib oling. Oqbura daryosiga avtomashina qulab 3 kishi halok bo'ldi. Batkanda 10 kundan beri yo'l chiroqlari ishlamay, haydovchilar qiynalishmoqda. Bugun Prezident raisligi ostida Qirg'iziston Respublikasini barqaror rivojlantirish bo'yicha Milliy kengash yig'ini o'tdi. Yoshlar uchun chegara yo'q festivaliga kelgan o'zbekistonlik mehmonlarni Jalolobodning chiroyli joylariga olib borildi. O'sh oblastiga qarashli Qorasuv rayonida O'sh-Papanqo'jakelin avtoyo'lini 30-chaqirimda Oqbura daryosiga avtomashina qulab 3 kishi halok bo'ldi. Bu haqda Favqulodda holatlar ministrligidan bildirishdi. Ma'lumotga ko'ra, daryoga qulagan Jiguli rusumidagi mashinada 3 kishi bo'lgan. Halokatga uchragan mashinani suvdan olib chiqish uchun Favqulodda holatlar ministrligidan 3 qutqaruvchi, 7 g'ovoz, Papan qishloq hukumatidan 1 ekskavator, 1 kran jalb qilingan. Halok bo'lganlarning jasadi topilib, yaqinlariga topshirildi. Chegaradagi Aqjo'l nazorat o'tkazish bekatida hujjatlarsiz va aktsiz markasi yo'q 59 ming quti tamaki olib kelayotgan mashina qo'lga olindi. Voqea kecha bo'lganini Davlat soliq xizmatining matbuot xizmati bugun bildirdi. Umumiy 59.500 quti tamaki chiqdi. Uning taxminiy bahosi 3 million so'm deb aytilmoqda. Tamaki mahsulotlari bilan avtomashina jarima maydonchasiga kiritildi. Hujjatlar qonunga ko'ra tekshirilishi uchun mobil guruhga o'tkazib berildi. Sobiq prezident Almazbek Atambayevning depozit hisobi yo'q. KSDPdan bildirilishicha, 1-may rayon sudi tijoriy banklardan sobiq prezident Almazbek Atambayev oilasining depozit hisoblari va qutilari bo'yicha hujjatlarni oldindan xabar qilmay turib olishga rozilik berdi. Partiyaning rasmiy vakili Qunduz Jo'ldibayeva aytishicha, sobiq prezidentning shaxsiy depozit hisobi, qolaversa bank qutisi ham bo'lmagan. Oila a'zolarining hech biri qutilarni ijaraga olib foydalanmaydi. Bankda birgina Raisa Atambayevaning depozit hisobi bo'lsa, u ham hibs qilingan. Sud tegishli qaror qabul qilgan odamlarning ro'yxatida butun qarindoshlari bo'lgan. Ro'yxat shu darajada qo'pol tuzilgani sababli hatto unda Raisa Atambayevaning marhum akasi ham bor, dedi rasmiy vakil. Ro'yxatda sobiq prezidentga qarindosh bo'lmagan Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi 9-boshqarmasining sobiq rahbari Damir Musakeyev ham bor. Bizga ma'lum bo'lishicha, uning hech qanday depozit hisobi yo'q, bank qutisi ham bo'lmagan, deb qo'shimcha qildi u. Batken shahridagi yo'l chiroqlari 10 kundan beri ishlamaydi. Bu vaziyat haydovchilarga noqulay bo'lsa, piyodalar uchun xavfli bo'lmoqda. Mazkur holat bo'yicha shahar meriyasi yo'l chiroqlari ishdan chiqqan deb izoh berdi. Ularni ta'mirlashga kerakli bo'lgan ehtiyot qismlar Batkenda yo'q. Qolaversa, ustalar ham O'shdan kelishi kerak. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Botken shahridagi markaziy ko'chalarda 14-15 iyun kunlaridagi shiddatli yomg'ir sababli svetoforlar buzilib ishlamay qolgan. Undan beri haydovchilar yo'l qoidalariga qarab harakatlana boshlashgan. Mazkur holat haydovchilar bilan piyodalar orasida yo'l talashishlariga sabab bo'la boshlagan. Bo'rbordik ko'chalarning jalp ele svetoforlarni o'ngdab qo'yish kerak. O'ngdab qo'yish kerak. So'zsiz bir narsa, bir случай, bir voqea bo'lgandan keyin anan chora ko'rilib oldin ola bunday narsalarga chora ko'rib o'z vaqtida ko'ngil burilib turish kerak bunday masalalar. Markaziy Nurg'aziyev va Ipak yo'li ko'chalarida yo'l chiroqlari ishlamaganligi sababli shahardagi barcha svetoforlar o'chirilgan. Yo'l soqchilari tartibni izga solish uchun mutasaddi tomonlarga ogohlantirishlar berishgan. O'sha bir joy ishlaganlikdan biz svetoforda o'chirib o'chirib qo'ydikda. O'sha yo'l qirsig'i qatalbash uchun shoferlarga boyagi yo'l belgisi bilan, o'sha o'rnatilgan yo'l belgisi bilan yurishga ing'aylashib tursin deb svetoforda o'chirib qo'ydikda. Shahar meriyasi tomonidan ogohlantirish berilganini ta'kidlagan mutasaddi tomonlar yo'l chiroqlari uchun zarur uskunalarga buyurtmalar berishgan. Zarur narsalar topilganda ham uni ta'mirlaydigan ustalar yo'qligini aytishadi. Sentrdagisi ko'ratasizlar, o'sha sentrdagisinin apparaturasi o'lgan ekan, ani chiqarib, o'sha masterlar olib ketishgan. Ana o'rnida qo'yib turgan zapchastlari kichkina qimmat bo'lganlikdan zakaz berishganlar, kechagi o'tgandagi воскресенье bilan kelish keraklar, yakshanba kuni. Biz chiqib kelmay qoldilar desak, ular aytdi, что emasi kelmay qolganlikdan zakazimiz. Bu nedelaning oyog'ina boradigan hozir taqtadik. Buyursa ishanba kunga, o'sha ishanba kuni kelib svetoforlar barini ishga kirgizib beramiz deb so'z berishdi. Yashovchilarning so'zlariga ko'ra, shahar bo'yicha jami bo'lib 9 ta yo'l chiroqlari bo'lsa, ularning barchasi muntazam ishlamaydi.
Qirg'iziston endi meva, sabzavot, sut va asalni Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi davlatlaridan boshqa o'lkalarga ham jo'nata oladi. Sooronbay Jeenbekov Yengil sanoat va tadbirkorlik bo'yicha qo'mitaning birinchi yig'inida Qirg'iziston qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qaysi mamlakatlarga eksport qila olishini aytdi. Mazkur qo'mita prezident tomonidan tuzilgan. Meva, sabzavot, sut va asalni Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi davlatlaridan tashqari Xitoy, Pokiston va Eron davlatlariga ham eksport qilish imkoni tuzildi, dedi prezident. Eslatib o'tsak, yaqinda Xitoy lideri Si Szinpinning Qirg'izistonga bo'lgan ish safari natijasida 19 hujjat imzolangan. Uning ichida qishloq xo'jaligi mahsulotlarini eksport qilish haqida ham yozilgan. Mana shu yig'in davomida chet eldan kelgan oziq-ovqatlar Qirg'iziston bozorida ko'payganini aytishdi. Agrobiznesmenlarning Jer azig'i nomli assotsiatsiyasi rahbari Aziza Yuldasheva qishloq xo'jaligi mahsulotlari O'zbekistondan ko'p kirayotganiga to'xtaldi. Shuningdek, bunday dempingga kooperatsiya yordami bilan qarshilik ko'rsatsa bo'lishini bildirdi. Sabzavot yetishtirish assotsiatsiyasi direktori Dilyara Alimjanova esa mahsulotlarni eksport qilishda texnik reglamentni aniq saqlash zarurligini eslatib o'tdi. Nazorat organlari tomonidan o'zimizning bozor to'liq himoya qilinmagan, bizda sifati yaxshi bo'lmagan go'sht va boshqa mahsulotlar sotilmoqda, dedi Alimjanova. Shuningdek, u tadbirkorlar uchun birinchi navbatda chet el emas, mahalliy bozor muhim ekanini qo'shimcha qildi. Yuqorida aytilganiday mahalliy dehqonlar yetishtirilgan hosilni sotishda muammo bo'layotgan bir vaqtda O'sh shahrining yashovchisi chetdan olib kelingan tarvuzdan qizil rang chiqqanini aytdi. U tarvuzni o'zi yashagan uyning yonidagi do'kondan sotib olgan. Sotuvga chiqarilgan qovun tarvuzlar tekshirilib, natijada tarvuz tarkibida nitrat 2-3 marta ko'pligi aytildi. Shaharga ulgurji olib kelinayotgan meva va sabzavotlarni kim nazorat qiladi? Muxbirimiz bilib qaytgan. Qutman Sultonov o'zi istiqomat qilgan uyga yaqin yerdagi do'kondan mana shu tarvuzlarni sotib olgan, olib kelib kesib yarim soat qo'ygandan keyin uning rangi o'zgara boshlagan. Qizil rangli tarvuzlarga bo'yoq qo'shilganini aniq ko'rgan shahar yashovchisi uni farzandlariga yedirmasdan sotuvchining oldiga qayta olib chiqqan. Qo'ldan olgan tarvuzni Tojikistondan olib kelganini Qutmanga sotuvchi o'zi aytgan. Mana shu tundagisi bundan jeb-jebeli baltar kishine o'yib jedi, mana alda tundagisi turgan sayın kızırat, gelinçeğimde bunu жерге төгіліп атты, мондай тақ болып кетпейді да, мондай мычқып да көріп атты, бояуындағы немесі светі дағы башқаша шығады да бұнчу, андай болыпчу. Анан кейін дам жоқ, біртке жеп көрдік, бір дағы мындай бір шириндік тарвуздың немесі жоқ да. Sotuvchilar hozirgi vaqtda O'zbekiston va Tojikistondan kirgan qovun tarvuzlarini qo'ldan sotib olishini aytishmoqda. Dori kuchi bilan pishgan tarvuzlar xavfli ekanini aytishadi. Ulardan biri Jumabay Jo'ldoshev Batken shahridan kelib tarvuzlarni sotib olayotgan vaqti tarkibida dori ko'p bo'lgan tarvuzlarni ajratish qiyin. Shu sababli mahalliy Shamoldisoy tarvuzi pishgandan keyin olayotganini ta'kidladi. Kecha kuni boshqa tarvuz oldim ile Tojikistondagi menga yoqmadi, nachar ichi pishib o'tib ketdi, уже guyilib qolibdi. Uru yo'llar men kirib o'tadi qizim. Agar yaxshi tamoy. Mana, даже yüzlü beyatman qo'y. Qancham jeri. Mana. Qutman Sultonov o'zi istiqomat qilgan uyga yaqin yerdagi do'kondan mana shu tarvuzlarni sotib olgan, olib kelib kesib yarim soat qo'ygandan keyin uning rangi o'zgara boshlagan. Qizil rangli tarvuzlarga bo'yoq qo'shilganini aniq ko'rgan shahar yashovchisi uni farzandlariga yedirmasdan sotuvchining oldiga qayta olib chiqqan. Qo'ldan olgan tarvuzni Tojikistondan olib kelganini har qanday yo'l bilan qayerda bizde atkesçilikten başlap özünün огородunda, özümüzün жерде дагы өстүргөндөрдүн ошол жана нормадан ашык кетип калса, ошону иликтеп, далилдеп бергенге толук мүмкүнчүлүгүбүз бар, эгер бизге кайрылса. Janubiy hudud bo'yicha veterinar diagnostika va ekspertiza markazining mutaxassislari so'zlariga ko'ra, poytaxtga yashovchilar murojaat qilib, mahsulotlarni tekshiruvdan o'tkazishlari mumkin. Dehqonlar o'zlari shaharga ulgurji olib kelayotgan mahsulotlarini laboratoriyadan o'tkazishgani haqida qog'ozlarni olib kelishlari zarur. Biroq ko'pchiligida bunday hujjatlar yo'q. Shu sababli mutasaddi xizmatlar tomonidan tonnalagan poliz ekinlarida hujjat yo'q degan qaror chiqarildi. Kээ-бири аткезчилик жол менен келип калып атат, кээ-бири мындай өтүп келип атат. Эгер ошол чек арадан, мисалы бүгүнкү күндө бизде Өзбекстан менен мына таможня зонадагы мамлекеттер менен чек арабызда ушул маселе ачык.
Эгерде ошолордун баарын каттоодон өткөртүп, ошол жерден текшерсе, ал жердеги лабораториялар да бар. Ошол лабораториялар ошол жерден текшерип, анын канчалык залалсыз экенин аныктап бергенге мүмкүнчүлүктөрү бар. Ayni vaqtda shahardagi bozorlarda tashqaridan kelgan tarvuz, qovunlar sotilmoqda. Mevalar o'zi pishadigan vaqtga yetganda uning tarkibida dori miqdori oz bo'lishini mutaxassislar ta'kidlashmoqda. Faqat o'sha vaqtdagina mevalarni sotib olib iste'mol qilishni mutaxassislar maslahat berishmoqda. Hilola Ashurova, Mahburat Alibayeva, Nursulton Abdukarimog'li, Intimaq. Qirg'izistonda tinchlikni, birdamlikni va fuqarolarni muvaffaqiyatlarga undagan Jashiston loyihasi 14 yoshdan 28 yoshgacha bo'lgan yoshlar uchun liderlikni rivojlantirish bo'yicha O'sh shahrida trening o'tkazdi. Mazkur loyihaga yoshlarning qiziqishi ortib, ko'pchilikning e'tiborini tortdi. Yoshlarning tashabbusi bilan bilim sifatini ko'tarish, muammoli masalalarni hal qilishga bag'ishlangan tadbirni ko'rgan har bir o'quvchining qiziqishi ortadi. Jashiston loyihasini Qirg'izistonda umumiy manfaatlarni o'rganish tashkiloti Yoshlar jismoniy tarbiya sport agentligi bilan hamkorlikda BMTning tinchlikni qurish jamg'armasining qo'llovi bilan amalga oshirmoqda. Loyiha 2020-yilgacha o'z ishini davom ettiradi. Бүгінгі іс-шараның мақсаты бұл жаштардың дареметін көтеру, адвокациялық лидерлік сапаттарын көтеру. Себебі біз изилдөө жүргізгенде ар тарапты себептер шыққанда жаштардың эмнеге радикалдашып кетип атат, кандайдыр бир жамандык жолдордон алдын алуу болуп эсептелгенде бизде ушул лидердик жана адвокациялык өзүнүн укугун билиш керек жана өзүнүн укугун күчкөгө салып түртүш керек деген себептер чыккан негизинде бул тренинг өтүп жатат максаты. Jalolobodda ekoturizmni rivojlantirish bilan sayyohlarni jalb qilsa bo'ladi. Bunday fikrni yoshlar uchun chegara yo'q festivalga kelgan o'zbekistonlik mehmonlar Ketmen-Tuboy hududida dam olish vaqtida bildirishdi. Ular 2 kunlik safar davomida To'qtog'ul rayonining tabiati, shoir To'qtog'ul Satilg'anovning uyi va muzeyi bilan tanishtirildi. Bundan tashqari mehmonlarga qirg'iz xalqining milliy o'yinlari, hunarmandchilik buyumlari va oziq-ovqatlarining ko'rgazmasi ham tashkil qilindi. Batafsil navbatdagi lavhada. Yaylovning toza havosi va sharqirab oqqan suvidan mirqib dam olib, ot minib yurgan yigit qo'shni O'zbekistondan kelgan Baxtiyor Mirzatov. U Qirg'izistonga birinchi marotaba kelayotganligini aytib, tabiati o'ziga rom qilganligini yashirmadi. Tabiat qo'ynidagi juda yaxshi tashkillashgan ovullarga kirib bu sharoit bilan ko'rdik. Bu yerdagi ekoturizm juda ham yaxshi rivojlangan deymiz. Ayniqsa mana bu otlarimiz, ulardan tashqari milliy shirinliklar, bo'rsil dog'larni biz tanovul qildik. To'qtovulda tabiat, ekoturizm juda ham chiroyli. Bu butun respublika tugul dunyoga aytsa bo'ladigan turizm. Baxtiyor bilan birga O'zbekistondan yana 30 ga yaqin delegat kelgan. Ular tog' yonbag'irlarida istiqomat qilayotgan qirg'iz xalqining haqiqiy turmush sharti bilan tanishdilar. Qirg'iziston va O'zbekiston o'rtasidagi munosabatlar yaxshilangandan beri ikki tomonga qatnaganlar soni ortdi. O'tgan yili O'zbekistondan Qirg'izistonga kelganlar soni 3 millionga yetgan bo'lsa, bizning o'lkadan qo'shni davlatga 1 millionga yaqin fuqaro kirib chiqqan. O'zbekistonning Qirg'izistondagi elchisi ham ikki davlat orasida savdo-sotiq va turizm sohasini rivojlanayotganligini ma'lum qildi. Toshkent, Bishkek, Toshkent yo'nalishi bo'yicha avtobuslar 2 martadan qatnashyapti. Men o'ylaymanki, samolyot mana samolyot reyslarimiz 4 ta reys uchayapti haftasiga uchoq. Bu masalan mana shu bordi keldini ko'paytirishga imkoniyat yaratdi. Qirg'izistonda ham, O'zbekistonda ham hamma uchun barcha qulaylik sharoitlar yaratilgan. Albatta mana o'zbekistonliklar qancha kelsa, qirg'izistonliklar qancha bizga borsa, buni boshqa dunyo ham ko'radi, xalqlar ham ko'radi. Qirg'izistonning o'ziga xos tabiatdan tashqari dunyoda kam uchraydigan jonivorlar ham turistlarni o'ziga jalb qiladi. Masalan, jahon bo'yicha 7000 ga yaqin oq qoplon bo'lsa, uning 300 ga yaqini Qirg'iziston tog'larida ekanligi aytilgan. Bizda mana Alatay parki uqan chiqasizlar. Mana o'sha yerdan yaqinda yana video qapqanda qo'ysa, shularni qo'yib, aql bersin. O'sha yerda bar ekan. Ko'p o'sha bizning Qirg'izistonda gezgan ko'p japay jonivorlarning bar ekanini aniqlab oladi hozir. Ekoturizmda hozir vaqtda mana o'zingizlar bugun qatnashib otasizlar. Shart tuzgundagi bizning ishkerlarimiz harakatlarini yozib chiqadi.
Shu bilan birga sayyohlarning yana bir jihat, ulug' siymolar istiqomat qilgan hududlar ham o'ziga tortib turadi. O'zbekistondan kelgan delegatsiya ham buyuk yozuvchi To'xtag'ul Satilg'anov istiqomat qilgan va keyinchalik muzeyga aylantirilgan uyga borib 2 kunlik safarini yakunladilar. Qirg'iziston yoshlar birdamligi jamoat birlashmasi yoshlarni qo'llash ishlarini davom ettirishmoqda. Bu safar tashabbuschi guruh umumrespublika testida eng yuqori ballni qo'lga kiritgan Eldiyarni qutlab kelishgan. Tashkilot a'zolari Jaloloboddagi Qurmanbek Batir nomidagi Qirg'iz-Turk litseyiga borib bitiruvchining o'qituvchilari bilan tanishishdi. Eldiyar Cho'rmonov Qirg'iziston bo'yicha umum respublika testida 40 ming bitiruvchi orasida eng yuqori ballni qo'lga kiritdi. U Jaloloboddagi Qurmanbek Batir nomidagi Qirg'iz-Turk bolalar litseyida ta'lim olgan. 238 ballga ega bo'lgan Eldiyar oltin sertifikatga ega bo'ldi. Uni tabriklab Qirg'iziston yoshlar ittifoqi jamoat birlashmasi hamda O'sh shahridagi yosh faollar kelishdi. Birlashma vakillari Eldiyarga o'zlarining sovg'asi qatori notebook olib kelishdi. Shu bilan birga Qirg'iziston yoshlar ittifoqi jamoat birlashmasi har doim yoshlarga yordam berishga tayyor ekanini ma'lum qildi. Ушул баягы эртең жыйынтыгы чыгып, Жалал областында Eldiyar деген жигит биринчи орунду алды дегенен ушул Кыргызстан жаштар ынтымак бирикмесинин Ош Бишкек Жалал областындагы мүчөлөрү биригип, бүгүн ушу Eldiyарды куттуктап quvonchini teng bo'lishadi deb keldik. Eldiyar og'ir bosiq bilim olishga qiziqqan yoshlardan. U umum respublika testiga o'quv yili boshlangandan beri tayyorlana boshlagan. Unga yordam bergan o'qituvchilari ham shogirdidan mamnun. Bugungi kunda cho'ng jemishni olib kelgan bizning eng oldingi o'quvchimiz Eldiyar Cho'rmonov barimizni quvontirib o'tirgan uchuru. Бұл баланың жеңіші оңойлық менен келген жоқ. Абдан көп эмгекти талап кылды. Eldiyардын жеке өзүнүн мүнөзү өтө токтоолугу, анын тынымсыз аракетчилдиги баланын ушул бүгүнкү күндөгү ийгилигин жаратып отурат. Kelajakda dasturchi bo'lishni istagan Eldiyar bundan 3 yil avval onasidan ayrilgan. Shu sababli bu quvonchli xabarni birinchi bo'lib otasiga aytgan. Qirg'iziston yoshlar ittifoqi jamoat birlashmasi vakillari bundan buyon birlashma safiga Eldiyorni ham qo'shib hamkorlik qilishlarini ta'kidlashdi. Eldiyar bunday taklifni kutmaganini aytadi. Чында буга чейин уккан эмесмин, бирок ошол ойртун жыйынтыгы чыккандан кийин эле ошол vakiller чалып, ошондой коом бар. Ал жакта ушундайлар иштерди кылат, бирөөсү сен менен жолугуп ушундайларды кылабыз дегенден чында күтүп жүргөм келелиңиздер. Бирок мынчалыктан келдилерин чында күткөн эмесмин. Сиздерге чоң рахмат. Qirg'iziston yoshlar ittifoqi jamoat birlashmasi Eldiyor yuqori ball olgan o'sha litsey bitiruvchilariga ham kitoblarni sovg'a qilishdi. Qirg'iziston yoshlar ittifoqi jamoat birlashmasi bundan keyin ham umum respublika testi g'oliblarini tabriklab sovg'alar topshirib turishlarini qo'shimcha qilishdi. O'sh shahrida hayvonlarga va parrandalarga beriluvchi ozuqalar chiqarila boshladi. USAIDning Agro Gorizont loyihasining yordami bilan Kombikorm zavodi qurilib faoliyatini boshladi. Mazkur zavod ozuqalarning 50 ga yaqin turini ishlab chiqaradi. Ishlab chiqarish soatiga 5 tonna yem chiqarsa, bir oyda 1000 tonnaga yetadi. Hozirgi vaqtda mahsulot qo'shni Tojikistonga eksport qilinmoqda. Ishlab chiqarish haqida navbatdagi lavhada so'z bo'ladi. Qaldarbek Abduvahhab o'g'li Kombikorm korxonasi operatori. Zavod ishining ko'p qismi unga bog'liqdir. Sababi bu yerda tayyorlanadigan hayvonlar uchun ozuqa zamonaviy uskunalar yordamida ishlov berilganligi sabab ishini muntazam nazorat qilib turish kerak. Элемент деп коет аны. Ошол витаминдер кошулат ошол жерде. Ошол жерде бул витамин салып, мага кнопка басат, кызыл кнопкасы бар, ошону басканда мен жерде мага көрүнөт. Мага сигнал берет, ушул даяр деген иш. Ошол жерде даяр болгондой мен чередон ачам, миксер аркылуу аралашып dayar jem ошол каптоо системасына жөнөйт. Ishlab chiqarishda umumiy 12 nafar xodim faoliyat olib boradi. Ularning so'zlariga ko'ra, barcha sharoitlar yaratilib, yangi texnikalar bo'lsa, ozuqa tayyorlashda muammo bo'lmaydi. Bu yoqqa kelib, bu yoqdan aylanib kelib turib, apparatga kelib, bu yerdan 5 yoqqa qaptalar, kilogramni o'zi tarada tartat avtomat turunda. Bu yerda lentaga tushadi, lentadan bu yerga bir odam tegib, ondan so'ng bu yerga 2 odam jiyat. Gününü biz saatine hesapлаганда bir 4-5 tonnadan jem çıkarıga жетишебиз.
USAIDning Agrogorizont loyihasi orqali faoliyat olib borayotgan Kambikorm korxonasi qishloq xo'jaligi yo'nalishida 50 dan ortiq ozuqa turlari bo'yicha faoliyat olib boradi. Agro ishlab chiqarish mahalliy dehqonlardan urug' olib, qo'shni Tojikiston va O'zbekiston davlatlariga eksport qiladi. Bu yerdagi uskunalar Yevropa talablariga javob bera oladi. Bunkerlerden tegirmenge gelip tartılar. Negizi bizden tegirmenimiz Yevropalık standartına bolğun Güler işxanasından alıngan. Bu hazır Kırgızstanda birinci, joğru sapatındağı tegirmen deb eseptelinir. Yaqinda zavodga tan narxi 350 ming yevroni tashkil etgan uskunalar keltirilgan. Korxona Agrogorizont loyihasi bilan 2008-yildan beri birga hamkorlik qilmoqda. Shavkatbek Umarov, Mimoza Janibek qizi, Beksulton Abiyev, Intimaq. Dasturimizni sport xabarlari bilan davom ettiramiz. O'sh shahrida qisqa masofaga yugurish bo'yicha musobaqa bo'lib o'tdi. Unga shahar yashovchilaridan tashqari qo'shni oblastlardan va poytaxtdan kelgan 800 ga yaqin kishi qatnashdi. Unda ishtirokchilar 3 chaqirimdan 10 chaqirimgacha bo'lgan masofaga yugurishdi. Batafsil navbatdagi lavhada. O'sh shahrida ilk marotaba ommaviy yugurish marafoni bo'lib o'tdi. Sport ishqibozlari erta tongdan asta-sekin kela boshladi. Tanlov soat 7 da boshlanishi aytilgan. Ungacha sportchilar ba'zi mashqlarni bajarib turishdi. Bu kuni O'sh shahridagi Lenin va Isanov ko'chalari soat 6 dan 10 gacha yopiq turdi. Azomatsizlar. Dastur bo'yicha musobaqalashayotganlar shaharning markaziy maydonidan talabalar shaharchasiga yugurib borib qaytib kelish kerak edi. Bu oraliq 10 chaqirim masofani tashkil etadi. Piyodalar yurgan ko'chalarda harakatlar to'xtatilib, patrul militsiya xodimlari nazorat qilib turishdi. Dastavval madhiya yangradi, so'ngra 10 chaqirimga yuguradiganlar startga turishdi. Ishtirokchilar orasida qo'shni oblastlardan va poytaxtdan kelganlar ham bor edi. To'qnallar bo'lib o'tadi. Xudo xolasa. Jengimiz degan umidamiz, harakatlar yaxshi. Xudoy buyursa. Belovatskiydan keldik Jengiz deb. Buyursa, Bishkek, assalomu alaykum. Jengiz, kuchli o'tsin. Albatta bo'ladi-da, to'lqinlanib. Barda qatnashganda jo'g'liklarga iyilik qalayman. Balani olib chiqadi. Uyushtirganda cho'q rahmat. Tadbirda media hamkor bo'lgan Intimaq xodimlari ham yugurishdi. Dastavval ishtirokchilar qon bosimlarini o'lchatishdi. Kilometrga chiqamiz. 3 kilometr. Uyalib aytasiz. To'lqinlanu средний. Xudoy buyursa jengazmi? Inshaalloh. Chiqayozmi jigan? Ova, so'zsiz. Jengazmi? Birinchi o'rinda olamiz. Intimaq beradi, chiqayozmi? Ova, chiqaysiz. To'lqinlanlar qanday bo'ldi? Yaxshilar. Tayyorgarchiliklar bormi? Yaxshi, ova, tayyordan o'tasiz. Mashg'ulotlar yaxshilar bo'ldi, ova. Yaxshi, tayyorlik yaxshi. Qanday jengazmi? Xudoy buyursa, jengaz. Intimaq doim olg'a. Sport bilan albatta shug'ullanib turish kerak. Shuni targ'ib qilish uchun bugun marafonga mana amalda ko'rsatish uchun chiqdik. O'sha kuni 10 chaqirim va 3 chaqirimga masofaga yugurish bo'yicha tanlov bo'lib o'tdi. O'sh Nafas 2019 marafoni Mol Black Mikro kredit kompaniyasi va Tonus jamoat jamg'armasi tomonidan tashkil etildi. Eng boshqa bizning maqsad bu Denisaq Ulut önükkan өлкөдө адамдардын ден соолугу чың болсо, адамдардын ден соолугу бекем болсо, анда негизи биздин мамлекетибиз күчтүү болот. Ошондуктан бул спорттук иш-чараны биз биринчи жолу өткөрүп атабыз бүгүнкү күндө. Бирок жыл сайын өткөрөйүн деген жакшы максаттарыбыз бар да. Tadbirda kattalardan tashqari 10 yoshgacha bo'lgan kichkintoylar ham ishtirok etishdi. Ular 200 metrdan 500 metrgacha bo'lgan masofada bellashdilar. Natijada ayollar va erkaklar orasida asta-sekin marraga yaqinlasha boshlashdi. Ayva yaxshi. Kun biroz isib ketdi, biroq bizga to'sqa bo'lgan yo'q. Bari yaxshi. Ayva qonishtabыз. Uyushtiruvchilarga o'ta terang rahatsizlik bildiramiz. Bizda ko'p beleklar bor, o'sha beleklarga 10 kilometrga chiqib, ayva yaxshi tempda o'tdi. Tadbir yakunida o'yin kulgular bilan davom etdi. Marraga birinchi kelganlarga medallar topshirildi. Shu bilan birga g'olib bo'lganlarga pul mukofoti va faxriy yorliqlar topshirildi.
Bugun sizlar uchun yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat. Oldinda sizlarni ertangi kunga olingan ob-havo ma'lumot kutmoqda. Kuningiz osuda o'tsin, xayr omon bo'ling.